kim Alloh bilan o'rtasini buzsa, Alloh taolo boshqalar bilan o'rtasini buzib qo'yadi. O'sha boy aytayaptilarki, ibodatda man hol bo'ki deyaptilar-da. Ham ibodat, ham ma'siyat orasida yurish bor-da bu yerda noziklik. Siz bilmaysiz, nima uchun yaxshi ko'rsiz, lekin yaxshi ko'rasiz. Shu odamni ko'rsangiz ko'nglingiz ochiladi. Shu odamni ko'rsangiz gaplashgingiz keladi. Va bu bandalar bilan o'sha o'rtasidagi boya siz aytgan muomalaga ta'sir qiladi. Bandalar buni bilmaydi, bu gunoh qilib yurganini. Lekin qalblar kim qo'lida? Mana shu kishiga men sizga yozyapman, bir yordam bering iltimos, deyapti. Nima qilay? Qiynalib ketdim. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Shu ko'rsatuvimizga bir birodarimiz maktub yuborgan ekanlar, shuni sizga o'qib bermoqchiman. Yoshim 20 da dedilar. 6 yildan beri bir illatga bog'lanib qolganman. Har xil fahsh lavhalarni ko'raman. Bu ba'zan har kuni, ba'zan esa haftada bir necha marotaba takrorlanadi. Boshlarda sinfdoshlarim qiziqtirgan edi. Keyin bu narsaning gunoh ish ekanligini o'rgandim. Bir necha marotaba irodamni jamlab tashlashga urindim. Tavba qildim, lekin ko'p o'tmay yana qayta qo'laveradim. Ibodatlarim alhamdulillah joyida, lekin bunday jirkanch lavhalardan uzoqlasha olmayapman. Bir necha hafta sabr qilaman, ammo atrofda ko'rgan narsalarim meni qaytadan qo'lavurishga majbur qiladi. Chin dildan bu ishdan qutulishni xohlayman. O'zimni botqoqdagidek his qilaman. Iltimos, maslahat bering, deb aytgan ekanlar. Bunday xatlar aslida ko'p kelardi. Biz bittasini chiqaryapmiz, boshqalarda ham bu bilan maqsad qilamiz. Avvalo mashhad men eshitsam yosh yigitlardan, xosatan yoki qizlardan shu mazmunda pushaymonlik, yani Allohga qaytishni istagi eshitsam, birinchi navbatda meni xursand qiladigan bitta jihat bo'ladi. Alhamdulillah, o'sha kishilar yoshlarda iymonda bir nimasi bor. Ya'ni g'alayoni bor, vijdoni bor. Vijdon bor, uyg'oq hali. Ya'ni bugungi kunda aytganingizdek, o'zimni botqoqdagidek his qilyapman, deyapti. Aslida botqoqda. Ya'ni o'sha ma'siyat botqog'ida, lekin o'sha botqog'da ham o'zini yo'qotib qo'ymaganda. O'sha botqoq ichidan chiqyapti, bosh ko'taryapti. Bu bilan tabriklayman avvalo. Bu illatlarga o'zi Alloh taolo yechim bersin, shifosini bersin. Xo'p, endi bu narsa boya aytilgandek global muammo desa ham bo'ladi. Millat tanlamaydigan bugungi kunda. Tabiiyki buni sabablari bor. Bugun sabablari yetarlicha, oshig'i bilan bor. Ya'ni insonlar fahsh lavhalar ko'rishi rasmmidi u, videomidi, boshqa narsalar ko'rishi bugungi kunda zaten muammo bo'lmay qoldi. Unga imkoniyatlar ko'p. Xo'p, endi bu savolga javobga kirishadigan bo'lsak, bevosita birinchi savolga savol bilan javob bermoqchiman. Shu vaqtgacha necha marta shu videoni yoki rasmni ko'rgan bo'lsangiz, nima topdingiz? Ya'ni aytmoqchimanki, shu paytgacha topganingiz pushaymonlik, g'am tashvish, tushkunlik, umidsizlik. Aqlli odam uchun, aqlli yigit uchun aslida shuning o'zi yetarli. Ya'ni bu narsani illati insonga shunday turishini o'zida ham foyda emas ekan bu. Xo'p, endi unga kirish uchun masalan kimdir biladi bu narsani, gunohligini ham biladi, yozayotgan odam. Ma'siyatligini bilib turibdi. Allohga yoqmasligini ham bilyapti. Lekin chiqib ketish uchun kuch topa olmayapti. Mayli, bu narsaga chuqurroq kiramiz. Birinchi bo'lib, shu muammoga kiryapti, shu ish takrorlanyaptimi? Nima sabab bo'lyapti? O'shani izlash kerak. Odatda bunga sabablar ko'p bo'ladi. Katta kichikka bo'linadi, tabiiyki. Birinchi masala o'sha narsaga sabab bo'layotgan narsa bunga imkoniyat borligi. Xoh telefon, xoh kompyuter, xoh televizor, xoh disk, xoh boshqa narsada qo'lida shu narsa bor. O'sha fahsh videomi yoki rasmmi bor. Yoki bo'lmasa o'shanga kirish uchun internet trafiklari bor. Muammo yo'q bunda. Bu katta sabab. Bu sababni yechish uchun undan uzilishga harakat qilish kerak. Ya'ni modomiki o'zini irodasi zaif ekan, irodasi biz hozir irodasi kuchli bir odam haqida gaplashmayapmiz aslida. Agar irodasi kuchli bo'lganda edi, bizga bu murojaatni qilmasdi. Demak, u xohlayapti, lekin iroda sustlik qilyapti. Iroda sustlik qilayotgan paytda o'shani kuchaytirish uchun unga olib boradigan sabablarni to'sishga harakat qilishimiz kerak. Ya'ni to'sing. Bir oyda misol uchun qancha trafik ishlatasiz? 10 GB, 20 GB. Sotib olasiz, pulingiz bor. Kamaytiring shuni. 2 GB oling zaruratingiz uchun. Mabodo shayton vasvasa qilib, ertaga yo'lga kirsangiz ham tugab qolsin shu. Trafikingiz tugab qolsin degan. Bu bo'yi aytilganday, telefonmi, kompyutermi farqi yo'q. Ikkinchi sababi yon atrof muhitni ta'siri. Muhit shaxs o'zaroq bo'lishi mumkin yoki shahardir, oiladir. Alloh saqlasin, endi oilada bo'lishi uzoq bu narsa, oilaviy unaqa narsa bo'lishi. Lekin agar do'stlardan bo'ladi, ko'proq bu do'stlar ta'siridan bo'ladi. Ana shunaqa do'stlardan uzoqlashish kerak.
Yani bunlar aytibdilar ki dostlar boşlarda deganlar. Demek hazır o dostlar yok. Yani. Ha. Lekin boşlanışı dostlar. Boşlanışı dostlar. Şunlar kızıktırgan, boşlanışı. O zaman bu nesini bilelik. Şeytan, borku insanga açıqdan açıq hücum qilmaydi bazı oranlarda. Ayniqsa iymon, e'tiqodi o'ziga yarasha bo'lgan insonlarga shayton ochiq hujum qilmaydi. Shayton bir gunohni olib kelib ochiqchasiga qil desa, iymonli odam ochiqchasiga yo'q deydi. Lekin u makkor nima qiladi? Sen gunoh qilmayapsan. Aytaylik, zino qilmayapsan. Lekin mana buni qilib ko'r, rasm bor ekan, nima bo'lardi? Bir chiqadi, ikki chiqadi, uch chiqadi, masalan uchun kliplarda ko'radi, qo'shiqlarda ko'radi, bir o'tib ketadi, boshqa qiladi. Birinchi unga ham qalbidagi iymoni masalan norozi bo'lib jizillaydi. İkinci seferde konukladı. Endi ikinci sefer konukken neki şeytan ikinci hedefe götürdü. İkinci maksadı götürdü. Kursun ne narsa var? Sen zina kılmayapsan, açık narsa kılmayapsan. Ama kuru bir ürüptü. Yani insanın bir tıkat işte başlaydı. Günahka nisbeten, masiyetka nisbeten. Aşın diye başlanırdı. Dostlar bana hem kuddu şunday. Hacalat bu gandır, başka bu gandır. Bir, iki, üç, dörtüncü mertte. Endi adet tuzuga aylanadı. Odat tusiga aylangan neki muammo. Mana ko'ryapmiz. Bilyapti buni masiyatligini. Bilyapti buni gunohligini. O'ziga yoqmayapti. Lekin chiqib keta olmayapti. Do'stlardan ajra olmagan bo'lsalar, ajralish kerak. Unday do'stlardan uzoq bo'lish kerak. Do'st degan narsa o'zi hayotda nima uchun kerak insonga? Yiqilganda turg'izish uchun, sodda qilib aytganda. Adashganda to'g'ri yo'lga boshlash uchun. To'g'ri emasmi? Bo'lmasa do'st nima kerak bor? Agar do'st shuning uchun xizmat qilmasa, nima kerak u narsa? Agar ma'siyat, buzuqchilik kerak bo'lsa, shayton yetadi unga. İnsonni buzish uchun shayton bilan nafsi yetadi. Hojati yo'q boshqa narsaga. Demak, unday do'stlardan uzoqlashishga harakat qiling. Keyingi sababi o'sha qalb ishi, bayağı iymon e'tiqodga bog'liq. İnsan o'zini shakllantirish kerak, tarbiyalash kerak. Ruhiy tarbiya, muroqoba, muhosaba. Nima qilyapman? Shu ishim qayoqqa boradi men? Qayoqqa ketyapman? Ya'ni shu paytgacha nima topdim? O'ziga bo'yicha savolni bersin. Nima topdim o'tirib? Illoki g'am tashvish topgan. Hayotda bugun umuman behayo narsalarga ko'rish, ko'rib chiqadigan bo'lsak, birinchi navbatda ko'zda nurni oladi. Ikki xil ma'noda oladi bu ko'zda nurni. Birinchisi haqiqiy ko'zda nurni oladi, ya'ni o'sha xiralashish bo'lsa, ikkinchi narsasi basirat ko'zim nurini oladi. Qalb ko'zi. Qalb ko'zi ya'ni. Inson endi ya'ni yaxshi bilan yomonni ajrata olmaydi. Alloh taolani rozi qiladigan narsa nima, rozi qilmaydigan narsa nima ajrata olmaydi. Moddiy jihatdan zohiran ajratadi, lekin uni e'tiborga olmay qo'yadi. O'sha ko'rlik, g'aflat ya'ni. Shu narsa bormi? Bor insonda. Keyin umidsizlik olib keladi. Tushkunlik bor. Bo'ldi, endi tushdi, chiqa olmayapman men. Chunki bir marta qilgan, ikkinchi marta tavba qilgan, boshqa qilgan chiqa olmayapti. Demak, bu zararmi zarar? Shu narsalarni hisob ko'radi. Nima qilish kerak shuning uchun? Buni tarbiyalash uchun yana bitta sababi muhosaba, o'zini hisob-kitob qilsin. Bir yildan beri unday bo'ldi, bir oydan beri unday bo'ldi, ikki oydan beri unday bo'ldi. Va undan keyin Alloh taoloni muroqoba deydilar. Alloh taolo ko'rib turganini his qilsin, o'rgansin, o'zini o'rgatsin. Bu bor narsa. Musulmonmiz. Bu yigitlar musulmon. Hech inkor qilmaydi Alloh taoloni har lahzasidan xabardorligidan. Inkor qilmaydi buni. Har lahzasini bilib turibdi. Alloh taoloni muroqobasini his qilgan odam bunga boshqacha yondashadi. Oddiy misol, buni his qilish uchun men tajribali yo'l aytasizda. O'zi mashu gunoh qilayotgan odam qanaqangi sharoit hozirlaydi o'ziga? Ya'ni hammani ichida qiladimi? Yo'q, yolg'iz. Yolg'iz qiladi. Kechqurun qiladi. Xilvatda qiladi. Uyga kiradi, eshikni yopadi. Ya'ni shunday o'zi bu jarayon. Yoki bir kunduzi bo'lsa ham bir chekkaga o'tiradi, ovozini pastlatadi, boshqa qiladi, ya'ni nima qilsa-ki atrof muhit xabar topmasa bundan. Bu narsa bu dunyoda eplasa bo'ladigan narsa. Agar shu holatni ko'rib qolsa, otasi yoki onasi qanaqa holatga tushishini tasavvur qilsa dahshatga tushadi. Agar uylangan bo'lsa, ahli ayoli ko'rsa, yoki farzandlari ko'rsa, do'stlari ko'rsa, umuman qo'yoringda ya'ni ko'rsa inson dahshatga tushadi bo'lsa. Bu dunyoda eplasa bo'ladigan narsa bular. Lekin Alloh taolo ko'rib turibdi-ku bu narsani. Qiyomatda bu narsani ochadi. Qiyomatda to'rtta narsadan so'ralmaguncha bandani qadam joyidan siljimaydi deganlar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Shulardan bittasi yoshligingni nimaga sarflading deb so'raladi bandadan. Tasavvur qiling. Bizni bilib qolgan taqdirda ham, shu gunohimizdan xabardor bo'lgan taqdirda ham bizni nima qilish mumkin ota-onalarimiz? Bir-ikki qo'yur lekin. Tamam. Do'stlarimiz ham. Bir kuladi, ikki kuladi. Kerak bo'lsa ba'zida yigitchilik deb kechirib yuboradi subhanalloh masalan-da. Ya'ni bundan urushishdan boshqa narsa yo'q. Yoqib do'pislamaydi katta ehtimol bilan. Lekin mana shu xijolatchilikdan biz qo'rqib, mana shu narsalarni o'ylab xijolatda uyalyapmiz. Qiyomatda Alloh taolo hisob qilayotganda bandalarning butun insonlar oldida ko'p bo'ladi u narsa. Alloh taolo o'shanda so'raydi: "Ey bandam, senga mol dunyo berdimmi? Berding. Senga payg'ambarlar jo'natdimmi? Jo'natding. E'tirof qilamiz, inkor qila olmaydi qilinadigan narsa emas. Beriyam xabarimiz bor bu narsani nima bilyapmiz haromligini." O'sha vaqtda so'raydi: "Sen falonchi, senga shuncha narsani bilsa ham senga zarar yetkaza olmaydigan, senga bir mol mulk bermaydigan
bandalardan yashirdin. Meni nazarimda shuncha past sanading ulardikidan. Sen bilarding-ku meni ko'rib turganimni? Ularni ko'zidan qochding-ku, meni shunchalik past sanading. Bu deydi, Alloh taolo so'raydi bu narsani. Va bu so'roqqa butun insoniyat guvoh bo'ladi. Farishtalardan tortib, Odam alayhissalomdan tortib butun payg'ambarlar. Butun insoniyat, qavmi qarindosh, aka-uka, ishxona sheriklarimiz, o'qishdagi sheriklarimiz, o'qituvchilarimiz, bizni hurmat, ehtirom qilib yurganlar, farzandlarimiz, qo'ying hamma, quni qo'shni. Hamma guvoh bu narsaga. Ya'ni qiyomat kun sir-asrorlar ochiladigan kun. Alloh taolo ochadi. Buni his qilish kerak inson. O'ylash kerak shu narsani. Va ya'ni o'sha paytda gunoh qilayotgan vaqtda shu narsani his qilish kerak. Muroqaba. Ey Robbim, meni ko'rib turibdi bu narsaga. Robbim ko'rib turibsan. Ya'ni o'zini qalbidan o'tkazish kerak bu narsani. Xo'p, bu hissiy narsa aslida ichkaridagi, ya'ni tabiiy shahvat, tabiiy istaklardan kelib chiqadi ba'zida bu narsalar, faqat noto'g'ri yo'naltirish bilan g'alayonga kiradi, shahvat harom yo'llarga kirib ketadi. Ya'ni ma'naviy jihatlarni aytyapmiz, uzilish boshqa, lekin tabiiy ravishda qo'zg'ab ketsa-chi, xohlasa-chi, desa unga boshqa ilojlarga harakat qilamiz. Bu narsa ikki kishi atrofida sodir bo'ladi asosan, yo uylangan bo'ladi, yo bo'ydoq bo'ladi, farqi yo'q. Birinchi navbatda, uylangan bo'lsa payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadislari bor. Agar sizlar bironta ayolni ko'rib o'sha ayoldan bir yoqtirgan narsalarni ko'rib qolsang, bironta ayolda biror narsa sizlarga yoqib qolsa, ya'ni ajablantirsa, ko'z tushishi bilan bo'ladi-ku, darrov kirib o'z ahliga qo'yishsin deganlar payg'ambarlar sollallohu alayhi vasallam. Bu bilan inson, ya'ni harom nazarini halolga burgan bo'ladi. Ya'ni harom bo'lishi ehtimoli bo'lgan narsani halolga buradi. Birinchidan haromdan tiyiladi, ikkinchidan halolga yuzlandi, uchinchi tarafi bor, inson irodasini shakllantirib oladi. Ya'ni haromga yo'liqqan vaqtda to'xta deydi. Tarozisi ishlashni boshlaydi. Mezoni ishlashni boshlaydi. To'xta, buni yo'li bor-ku menga. Nima uchun buni qilishim kerak? Va uchinchi tarafi, yana bir tarafi bor. O'sha halolda Alloh taolo lazzat qilib beradi. O'zi Alloh taolo uchun kim bir narsani tark qilsa, Alloh taolo undan yaxshi narsani beradi degan. O'shandan istagan lazzatni Alloh taolo halol bilan beradi. Yoki bo'lmasa bo'ydoq bo'lishi mumkin. Bo'ydoq bo'lsa uylansin. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Ey yoshlar, agar kim sizlarda uylanishga qodir bo'lsa, uylaninglar. Chunki uylanish haromdan eng katta to'siq." Ya'ni bizda shunaqangi tarozi bor, misol, ma'lum bir oyoqqa turib olsam qilishim kerak bu narsani. Ya'ni juda ham buzilib ketganda, keyin sharoit deganda ham, qudrat deganda, uylanishga qodir bo'lsalaring deganlarda Rasululloh uylanishga qodirlik degani albatta bir orqada mashinalar olib qo'yish, falon-falon uylar unaqa emas. Inson o'zini ta'minlay oladimi, ahli ayolini ta'minlay oladimi, ishi bormi shunga yarasha kuni o'tadigan uylanish kerak. Bu eng yaxshi yo'l, eng yaxshi iloj. Xo'p, shunga ham iloji bo'lmasa-chi? Hadisning davomida aytadilar: kim uylanishga qodir bo'lmasa, roza tutsin, chunki roza bichilishdir deganlar. Ba'zida savol bo'ladi. Roza odatda o'zi jismni poklaydi, tozalaydi va sog'lomlashtirgan jismda nima bo'ladi? Qaytanga faollashish bo'ladi. Ba'zilar aytadiki, shahvatimni kuchaytiradi deydi. Bu 1-2 marta roza tutish bilan emas, bu davomiylik bilan bo'ladi. Chunki odatda shahvatlar o'zi umuman kuch-quvvatlar nimani ta'siridan kelib chiqadi? Nimani sababidan? Yegan ichganlarimizning quvvati bilan bo'ladi. Uni bir kerakli narsaga sarflamasak, ayniqsa yeb ichib katta-katta kuchli-kuchli narsalar yeb ichib yurursak, ya'ni bu narsani faqat kuchaytiramiz, uni sarflaydigan energiya chiqaradigan narsa yo'q. Tabiiyki bu shahvatga uradi. Shuning uchun ham, demak, uylanish kerak. Xo'p, uylanmasa roza tutish kerak. Davomiy roza tutish kerak. Ba'zi insonlar aytganingizdek, roza tutsam shahvatim yana ham qo'zib ketadi deb. Shu bir narsani eshitgan edimda, shunaqa bo'layotgan bo'lsa, shu holat kuzatilayotgan bo'lsa, iftorda kamroq qilish kerak yoki saharlikda kamroq ovqat yeyish kerak degan bir tavsiyalaringiz bo'ladimi aka? Ehtimol rozada o'zi haqiqatan rozani mohiyati bor-ku. Biz Ramazonda ham qarasak, Ramazondan boshqa paytda yemagan narsalarimizni yeymiz, kuchli narsalar olib kelib qo'yamiz. O'zi aslida rozani mohiyati, maqsadi insonni och qoldirishda. Ya'ni o'sha bilan ruh nima qilish? Tarbiyalash. Ro'zani o'zi maqsadi taqvo, lekin unga qanday erishiladi? Inson o'zini och qolish bilan, ya'ni shu yo'l bilan. Aytganingizdek, ya'ni inson saharda ham bosib yesa, ko'proq yesa, keyin kuni bilan uxlasa, iftorgacha vaqt o'tkazish uchun, kechqurun ham keyin bo'lsa-da bosib yesa, keyin yana uxlasa yotib, bu qochib ketadi uni mohiyati. Farz ibodatda soqit bo'lar, lekin nafrlarda boshqa narsalarda mayli roza tutdim deb hisoblar ham, lekin boyagi savob ajrga aralashmaymiz, qalb ishi, lekin jismga ta'siri o'laroq bunaqa narsalarga natijasini ko'rsatadi bu narsalar. Demak, o'sha narsalarni kamaytirish kerak. Va yana eng katta sabablardan bittasi, inson xoli qolmaslik kerak. Yolg'iz qolmaslikka harakat qiling doim. O'zi gap bor, inson sen o'zingni, nafsingni haq narsa bilan,
yaxshi narsalar bilan band qilmasang, nafsing seni botil iflos narsalar bilan band qiladi. Nafs yengillikni, rohat, farog'atni yaxshi ko'radi. Nafsga shu kerak. Boshqa nafs ozgina malollanish kerak emas nafsga. Nafs shunaqa narsa. Uni nima qilish kerak? Uni tarbiyalash uchun band qilish kerak yaxshi narsa bilan. Ibodat bilan, zikr bilan yo hech bo'lmasa. Dunyoviy ishlar, hunar, boshqa narsalar, sport bilan shug'ullaning. Yigitlarga xos bo'lgan narsa. Chiqing sport bilan shug'ullaning. Tushunarlimi? Bo'sh qolmaslikka harakat qiling. Umuman uyda ham, ko'chada ham. Uyda ham, ko'chada ham bo'sh qolmaslikka harakat qiling va yana bitta muhim nuqtasi xilvatda qolmaslikka harakat qiling. Chunki xilvatda bo'lib ham bo'sh bo'lgandan keyin shaytonning vasvasasi ham kuchayadi insonni, bo'yiganda aldash oson bo'ladi. O'sha vasvas keldimi xayolingizga chiqingjam, ota-onani oldigadir, boshqagadir, aka-ukani oldigadir yoki bo'lmasa chiroqingizni uydagini yoqib qo'ying. Eshigini ochib qo'ying. Kompyuteringiz devorga qaratib o'tirgan bo'lsangiz, kompyuteringiz eshikka qaratib qo'ying. Nafsga qarshi o'zimizga harakat qilishimiz. Biz aytayapmizki, agar bu iroda boshqa narsalar bo'lsa insonning hojati yo'q edi bu narsalarga. Biz zohiran sabab bo'ladigan narsalarni ham aytayapmiz bu yerda. Ochiq, ya'ni harakat bilan qilinish kerak bo'lgan ishlar. Foyda bo'ladimi? Bo'ladi albatta. Boyagi narsa, hamma sharoitlar qolgandan keyin albatta unga kirish osonda. Yolg'iz bo'lsangiz, ochsangiz imkoniyat bo'lsa, ya'ni imkoniyat qancha zo'r bo'lsa, o'sha yo'lga ilinib qolish, kirib qolish albatta osonlashadi. Shu narsani uzoqlashtirishga harakat qilinadi. Va bu narsalar mana hozir moddiy va ma'naviy jihatlarni aytayapmiz-da. Lekin hammasini o'raydigan narsa, qattiq e'tibor beradigan narsa duo. Alloh taolaga qattiq bog'lanish kerak. Va bu qilinayotgan ishlar, tashlanayotgan mana shu gunohlar o'ziga zarar. Agar buni tashlasa o'ziga foydaligini bilganidan keyin yana bir narsani bilish kerakki, foydasi faqat jismiy boshqa narsa emas. Oxiratda Allohning huzurida darajasi bor. Ya'ni shuni mukofoti ham bor ya'ni. Haliga nima deydi? Aksiyalar bor. Bizni til bilan aytganda dedi. Bunaqa yo'ldan tiyilishdi. Masalan, ko'rdik, fahshdan yuz o'girdik. Birinchidan o'zimizga foyda qildik. Bo'ldi, ya'ni ko'zimizni tiydik, boshqa qildik. Ikkinchi tarafi boshqa bir foydali ishga yana nima qildik? Burildik. Masalan. Lekin bundan tashqari inshaalloh Allohning huzuridagi darajalarda agar Allohdan qo'rqayapman degan his bilan qilinadigan bo'lsa darajalarni topadi inson. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kim Alloh uchun bir narsani tark qilsa, Alloh taolo uni evaziga undan yaxshisini beradi deganlar. Undan yaxshisi dunyoda bo'ladimi, oxiratda bo'ladimi bilmaymiz. Yaxshi bo'lishi aniq. Yo o'sha tashagan amalimiz jinsidan bo'lishi mumkin, boshqa narsa bo'lishi mumkin. Masalan, yoki siz bir narsani tashlasangiz, Alloh taolo bir soliha, Alloh taolo siz uchun umuman har tomonlama sakina bo'ladigan, bir orom bo'ladigan juftni beradi Alloh taolo. Yoki bo'lmasa Alloh taolo sizni boshqa bir ishlaringiz ochib oladigan mol dunyo berar sizga. Yoki oxiratda berar sizga uni. Beradimi? Beradi. Rasululloh aytibdi buni. Mujohid radhiyallohu anhu aytadilar. Mujohid radhiyallohu anhu kim Alloh taoloning roziligini istab haromdan ko'zini tiysa, o'sha sabab bilan Alloh taoloning muhabbatiga erishadi. Allohning muhabbatiga erishgan banda hech narsadan xavotir olmasa bo'laveradi. Alloh taolo yaxshi ko'rsa beraveradi. Ya'ni hammamiz ham shunaqa-ku. Ya'ni insonlarga solishtirsa, biz kimga ko'proq e'tibor qaratamiz? Yaxshi ko'rgan kishilarimizga ko'proq e'tibor qaratamiz. Tabiiy narsa bu. Ya'ni yoki aksincha, boshqalarga ham nima uchun yoqishga harakat qilamiz? Ya'ni harakatlarimizmi? Undan ko'proq narsa olishga harakat qilamiz, chunki muhabbat bo'lgandan keyin har tomonlama o'zini qo'llab-quvvatlaydi, boshqa qiladi. Subhanalloh, Alloh taolaning muhabbatini qozonishchi. Butun hamma narsa uni qo'lida bo'lgan zot. Bizni shahvatimizni halolga buradigan ham, o'rniga bir yaxshi badil beradigan ham, dunyoda yo'limizni ochadigan ham, mol dunyo, ya'ni qo'yoring hammasi, kuch-quvvat, oxiratdagi daraja, dunyodagi shon-sharaf, hammasini egasi Alloh. Qarangda gunohdan tiyilish bilan birga mukofotga ham erishadi inson. Buni unutmaslik kerak. His qilish kerak shu narsani. Va boya aytilgandek duoga alohida e'tibor berish kerak. Va duoni qofiyali qilish shart emas. Duoni bir taxlab, nimadir yodlab qilish shart emas. Masalan, mashhad yozayotgan inson aksar holatda kamida g'am g'ussa bilan yozadi, bo'lmasa yig'lab yozadi. Mana shu kishiga, mana sizga yozayapman, bir yordam bering iltimos, deyapti. Nima qilay? Qiynalib ketdim. Xuddi shuni Allohga ayting. Qo'lingizni oching, shunday kiring, xilvatga kirganda shunday Alloh, sen bilasan, men shundan qutulmoqchiman. Sen bilasan, men bilaman, sen buni yomon ko'rasan. Men tasha olmayapman. Menga yordam ber, men ojizman. La havla va la quvvata illa billah. Bizda insonlarda to'atga ham yoki gunohdan qaytishga ham kuch-quvvat yo'q, faqat Alloh muvaffaq qilsa bor. Shuni Alloh taolaga aytish kerak. Bir do'stiga, bir yaqiniga, ustoziga yoki domlasiga qanday qilib dardlashsa, o'shanday dardlashish kerak inson Alloh taolo bilan. O'zini tili bilan oddiy qo'lni ko'tarsin bo'ldi.
Allah Teala ud'uni yastajib lakum. Mendan so'ranglar, men duo qilinglar, ijobat qilaman dedi. Bo'ldi. U shart qilmaydi, unday edi, unday edi, taqlash bir narsalar. Mana shu narsani qilsin. Yusuf alayhisalom qissalarini ko'p eshitganmiz. Yusuf alayhisalom o'sha Azizni xotini unga oshiq bo'ldi, Yusuf alayhisalomga keyin o'ziga chorladi. Yusuf alayhisalom chaqirgan vaqtda nima dedilar? Keyin qala ma'azalloh dedi. Birinchi aytgan gaplari Alloh taoladan panoh so'rayman dedilar. Birinchi iltijolari Allohga bo'ldi. Va buni orqasidan Alloh taolo keyin aytadiki, biz uni duosini ijobat qildik deydi Alloh taolo. Va uni makrdan, xiylardan qutqarganini aytadi Alloh taolo. O'sha vaqtda o'zida. Har doim ham shu, hattoki mana moddiy, ma'naviy boshqa narsalar harakatining natijasini berish uchun ham biz Alloh taologa bog'lanishimiz kerak, Allohdan so'rash kerak. Alloh taolo beradi. Alloh taolo bandasini tavba qilishini, gunohdan qaytishini, o'ziga qaytishini yaxshi ko'radi. Xohlaydi emas faqat, yaxshi ko'radi. İnna Allah yuhibbu tawwabin. Tavba qiluvchilarni Alloh yaxshi ko'radi deydi. Ya'ni duo qilish bilan o'shunga erishadi banda. Demakki ustoz, men shu aytilgan gaplardan o'zimcha bir kichkina xulosa chiqardim. Qaysi bir gunohni tashimoqchi bo'lsa, inson umuman gunoh emas, shu yaxshilikda yuraman desa, iymonni aytayotgan narsalarimiz o'zi bilgan narsalarimizda. Shu iymonni yangilash, ya'ni ko'proq shu narsalar haqida eshitish kerakmi degan bir xulosa oldimda. Ya'ni bilgan narsasini qayta takrorlashi, yod olishi uni. Undan boshqa men qurol bilmayman. Mayli, masalan, kimdir iymonni uzoq odamlar ham shu narsani tark qilishi mumkin. Ya'ni lekin ba'zi shu ruhiy o'zini uslubidagi ruhiy tarbiyalar bilan bo'ladi. Musulmon uchun lekin iymon ne'matligi shundaki, shu bilan o'zini tarbiyalaydi ham va bu qilgan ishiga ajr savob bo'ladi. Ya'ni shu tiyilishini o'ziga ajr savob bo'ladi. Alloh uchun shu ishni tashlagan bo'ladi, evaziga yaxshi narsani umid qilib kutadi. Alloh uchun, ya'ni burada niyat albatta endi boyagi narsa niyat, ey Robbim, mana boyagi narsa o'zi endi bu niyat deganda o'sha insonning qalbida o'tgan xalayon boyagi nima endi? Alloh bilasan, yomon ko'ra yomon mashg'ulishda, ya'ni qutula olmayapman. Pushaymonman. Mana shu niyatlar o'zi aslida Alloh uchun qilayotgani o'zi shu. Gapim oxirida eng kuchli narsa deb o'ylayman bu narsani tashlash uchun. Banda o'sha boy aytayaptilarki, ibodatdaman holbuki deyaptilar-da. Ham ibodat, ham ma'siyat orasida yurish bor-da bu yerda noziklik. Bu juda ham xavfli narsalik shundaki, insonning ajali qachonligi bilinmaydi-da, ya'ni ma'lum bo'lmagan narsa. Ya'ni har qanaqa soniyada inson ajali kelib qolishi mumkin. Ma'siyat bilan to'g'ri ishlar, solih amallar orasida yashagan bandaga eng katta xavf, eng katta jumboq shuki, Alloh taolo qaysi amal ustida jonni olishini bilmaydi, ma'siyatni ustida jonni olib qo'ymasin. O'shaning uchun shu ishga qo'l urayotganda, shayton shu ishga olib kelganda insonni o'limini eslasin. Hozir shu holat ustida jonim chiqib ketsa-chi? Hozir kelib bo'lmaganmi bunaqasi bo'lgan? Qancha insonlar gunoh ma'siyatni ustida o'ladi? Qancha inson ibodatni ustida o'ladi? Lekin holbuki o'zi aytmaydi. Uni qancha rejalari bo'ladi, qancha orzu umidlari bo'ladi. Lekin ajal bitti, o'sha muddat keldi, olinadi u jon. O'shaning uchun o'limni tasavvur qilish kerak. O'zini kafanlikda tasavvur qilsin. Ko'z oldiga keltirsin, olib ketadi, qabrga kiradi va Alloh taolo boya aytgandek tiriltiradi shu. Nimaning ustida joni olingan bo'lsa, shuni ustida turiladi inson, tiriltiriladi. Hisob qilinadi. Boyagi ilojlarining ichida inson o'ziga bo'lgan oxiratdagi iqoblarini ham o'zi hisobga olish kerakda bu narsada, ilojlarida. Ya'ni o'zini tarbiyalashda, o'zini mana shu yo'lda davolashda iqoblari haqida ham o'rganib ko'rish kerak. Buni nima iqoblari bor? Nima deydi? Azoblari bor. Bunga nima qilingan, tayinlangan. O'zi dunyoni o'zida boshlangan bo'lsa, ketdi. Dunyoni o'zida kim bir gunoh ish qilsa, u yuziga o'zi qora chaplanadi. Ya'ni har qanday chiroyli bo'lishi mumkin, har qanday bo'lishi mumkin. Alloh taolo lekin undan yuzidan nur olib qo'yadi va qalbidan nur olib qo'yadi. Inson o'zi kulib yuradi, lekin qalbida nima deydi, bir yolg'izlik, umidsizlik, g'am-g'ussa, siqilish bo'ladi. Xayollari parishon bo'ladi. Bir ish qilsa umidsizlik bilan qiladi, har qanaqa ishni. Hattoki ba'zan inson qarshidagi insonidan, odamdan bu anaqani unga nisbatan qilingan muomalada his qiladi, bu yomon muomalada his qiladi ba'zan inson. Xo'p, bu nimadan? Xuddi boyagi narsa. Abdulloh ibn Abbos gaplarida o'zi bu. Inson agar bir gunoh ish qilsa, nima qiladi? U insonning qalbiga zulmat bo'ladi, yuziga ham zulmat bo'ladi, va badanida lanjlik bo'ladi. Va bu bandalar bilan o'sha o'rtasidagi boya siz aytgan muomalaga ta'sir qiladi. Bandalar buni bilmaydi, bu gunoh qilib yurganini. Lekin qalblar kimning qo'lida? Alloh taoloni qo'lida. Alloh taolodan uzoqlashgan banda, ya'ni boshqalar bilan yaqin bo'lish, ya'ni o'zi istagan kishilar bilan yaxshi yaqin bo'lishni o'ylamay qo'rsin. Chunki Alloh taolo o'zi kim Alloh uchun bir ish qilsa, qalbini isloh qilib, Alloh bilan o'rtasini to'g'rilasa, Alloh taolo boshqalar bilan o'rtasini to'g'rilab qo'yadi. Kim Alloh bilan o'rtasini buzsa, Alloh taolo boshqalar bilan o'rtasini buzib qo'yadi. Mana shu qoidaga aynan tushadi inson.
masiyatlar, günahlar qilish bilan. Buni aksi esa aytilganda mukofotlar bor. Bitta ajr ish, savob ish aksincha insonning yuziga nur bo'ladi, qalbiga nur bo'ladi, jismiga quvvat bo'ladi. Arriq bo'lar, ozg'in bo'lar, boshqa bo'lar, ish samarali bo'ladi. Har qanday ishni eplaydi. Alloh taolo oson qilib qo'yadi. Haligi narsa bor-ku, va men yattaqillaha yaj'al lahu makhraja va yarzuqhu min haythu la yahtasib. Kim Alloh taolodan qo'rqsa, taqvo qilsa, ya'ni bir narsadan taqvo qilib tiyilsa, Alloh taolo unga o'z chiqish yo'lini ko'rsatadi. Har qanaqa, ya'ni imkoniyatlar yo'lini paydo qilib qo'yadi. O'zi o'ylamagan tarafdan rizqlantirib qo'yadi. Mana shu ish masalasida ham kuch-quvvat, hamma masalalarda shunday. Va Alloh taolo boshqa bandalar bilan uni o'rtasiga muhabbat solib qo'yadi. Siz bilmaysiz, nima uchun yaxshi ko'rsiz, lekin yaxshi ko'rasiz. Shu odamni ko'rsangiz ko'nglingiz ochiladi. Shu odamni ko'rsangiz gaplashgingiz keladi. Boshqalardan ham eshitgan gapingizni bundaysiz, boshqacha eshitasiz. Hamma nima deydi, bir yangicha gap gapirmaydi, bir hech kimga aytmagan gaplarni gapirmaydi, lekin bundan olasiz. Nimaga? Chunki muhabbat bor sizda, Alloh taolo qalbingizni qalbiga ochib qo'ydi. Bu yaxshiliklar mukofoti. Iqob, bu qiyomatda boyagi narsalarni aytdik biz. Alloh taolo u narsani so'raydi, tavbasi bo'lmasa orqasida. Uzr tabiiyki bo'lmaydi yaqda inson bir narsalar bahona qila olmaydi, gapirmayman deya olmaydi. Chunki oxirat kunida Alloh taolo payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, qiyomatda Alloh taolo bilan gaplashasizlar, o'rtalaringda hech qanaqa tarjimon bo'lmaydi. To'g'ridan to'g'ri gaplashasizlar. Ya'ni bu sodir bo'ladi-da, inson gapirmayman deya olmaydi. Gapirmayman degan taqdirda. Jur'ati yo'q, qudrati ham yo'q unga. Degan taqdirda Alloh taolo o'zi qiyomatda og'izni muhrlaydi. Ko'z gapiradi, quloq gapiradi, qo'l gapiradi, oyoq gapiradi. Inson aytadi deydi. O'zi o'zidan ajablanadi. Ey, sizlar nima qilyapsizlar? Sizlar o'zimni halokatga solyapsizlar. Hozir azobga ketamiz. Nimaga menga qarshi guvohlik beryapsizlar? A'zolar nima deydi? Biz o'zimiz xohlab gapirmadik. Hamma narsani gapirtirgan Alloh taolo gapirtirdi bizni deydi. O'sha ko'z haromga tikilgan. O'sha qo'l, o'sha oyoq, o'sha til, hamma narsa a'zo turib guvohlik beradi. Bu bor, tayinli narsa. Mana shu narsa kutadi. Inson agar shu ma'siyatdan o'tib ketsa, iqobi shu uni. Alloh saqlasin, undan uyog'i Alloh taolo adolat qilsa unga azob qilaydi. Rahm qilsa jannat kirsa. Ana shu oxiri aytadigan gapimiz avvalambor o'sha boy aytilganday. Muborak bo'lsin. Alloh taolo bergan tirik qalbda haligacha ne'matlab, qadrlab, ushlab qolish kerak. Va chin qalbdan istasa inson, o'sha o'zi xohlasa va ozgina harakat qilsa, Alloh taolo albatta uni ijobat qiladi va istagiga yetkazadi. Alloh rozi bo'lsin, ustoz, juda ham foydali suhbat bo'ldi.